hozir sizlar bilan yana bosim va hajm o'rtasidagi munosabatni ko'rib o'tamiz buning uchun avval yana o'sha diagrammamizni tezgina tasvirlab olishim kerak bosim yuqoriga qarab ortib boradi va mana hacim. Hacim, bolib, bu yerda hajm hajm bu tomonga qarab ortib boradi va biz uchun tanish bo'lib ulgurgan mana bu egrik chiziqlarimiz demak oxiridagi bosim va hajm munosabatlarini aks ettiruvchi egri chiziq va albatta diastla oxiri uchun mana bu tariqa bu demak diastila oxiri uchun demak bosim hajm munosabati mana tayyor bo'ldi bizning egri chizig'imiz va bu yerda biz uchun kerakli bo'ladigan yana bir egri chiziq bor uni tasvirlashdan oldin diastla oxiridagi bosimni aniqlab olishimiz kerak va mana bu yerda esa hajm nuqtasini ham demak aniqlab olishimiz kerak endi bu yerda y chiziqni o'tkazsak bo'ladi siz uchun tanish bo'lib ulgurgan bu egri chizig'imiz elastiklik arteriya qon tomirlarining elastikligi u bosim ya'ni oxiridagi bosim darvoqe teng belgisi va zarb hajmiga teng edi ya'ni bosim taqsim zarb hajmi keling mana shu zarb hajmining ham qanday topilishini tezgina bilib olamiz demak mana bu tariqa pastka tomon yo'naltiramiz mana bu bosimni va mana bu yerda hajmni belgilab oldik mana shu ikkala hajm ya'ni mana bu nuqta va mana bu nuqta o'rtasidagi farq biz uchun zarb hajmini berar edi mana zarb hajmi demak biz uchun kerakli bo'lgan barcha egri chiziqlarni tasvirlab oldik endi keling mana bu yerda halqani ham aks ettirib qo'yaylik ya'ni bosim va hajm o'rtasidagi munosabatni bildiruvchi mana bu halqani demak mana bu tariqa mana shu nuqtaga kelganda ko'tariladi va bu yerdan endi qisqarish davri boshlandi qisqarish davri va mana bu yerga kelganda esa qonning haydalish davri mana nihoyat diastola sistola oxiri mana nihoyat halqamiz ham tayyor bo'ldi endi yana bir nuqtaga diqqat bilan qarang mana bu yerdagi nuqta bu diastola oxirini anglatuvchi nuqta demak diastola oxiri diastola oxiri bu nuqtaning ahamiyatli tomoni keling mana bu yerda oldindan yuklama deb yozib olaylik demak mana shu oldindan yuklamaning o'zgarishiga ta'sir etadi demak oldindan yuklama u teng edi devor stressiga xuddi keyingi yuklama singari faqatgina diassula oxiridagi devor stressiga teng va biz uni laplas formulasi yordamida topib olar edik demak mana bu radius bu ham diassula oxirida va taqsim ikki ko'paytirilgan w va diasula oxiri demak mana shu formula yordamida biz oldindan yuklamani topib olar edik mana shu nuqta esa bosimni anglatadi mana mana bu yerda demak mana shu taxminan bosim diasli oxiri mana shu yerdagi bosimni o'zgartirsak ya'ni nuqtani ham albatta o'zgartiramiz va shu orqali biz oldindan yuklamani o'zgartirgan bo'lamiz taxminan mana bu nuqtaga o'zgartirdik ya'ni bosimni ko'tardik demak bu nuqta mana bu yerda aks etadi demak mana va hajm ham o'z o'zidan o'zgardi mana hajm khacim, hajmning o'zgarishi ya'ni keling mana bu aniqlik kiritamiz zarb hajmining o'zgarishiga ham olib keladi ko'rib turibsiz mana bu nuqta va bu nuqta oralig'ida endi o'zgarish paydo bo'ldi ya'ni zarb hajmi ortdi demak mana bu yerda ham zarb hajmi ortdi lekin elastiklik qanday o'zgaradi keling dast avval mana shu yerda formulani yozib olamiz elastiklik teng sistila oxiridagi bosim va nihoyat zarb hajmi va teng yurak urush soni ko'paytirilgan qarshilik tomirlar qarshiligi mana bu formulaga qaraydigan bo'lsak zarb hajmi o'zgardi ya'ni ortdi xo'sh yurak urish soni o'zgardimi yo'q qarshilik o'zgardimi yo'q u ham o'zgarmadi lekin faqatgina mana shu ko'rsatkich o'zgardi unda bu tenglik paydo bo'lmaydi shuning uchun mana bu bosim ham o'zgarishi kerak xo'sh bosimni biz qanday o'zgartiramiz ya'ni bosim ham ortishi kerak degani demak bosimni mana bu yerdagi bosimni ham o'zgartiramiz taxminan mana shu nuqtaga yaqinroq bo'lishi kerak demak mana o'sha nuqta bosim sistola oxiri albatta mana nihoyat bosim ham o'zgardi endi nega bu holatga olib keldik albatta mantiqan olib qaraydigan bo'lsak matematik hisob kitoblarsiz qaraydigan bo'lsak biz zarb hajmini oshiryapmiz bu degani hajmni ko'paytirdik va albatta chap qorinchadagi hajm ko'paysa albatta bosim ham ortadi xuddi shuningdek mana bu yerda ham bosim ortdi endi mana shu bosim yordamida halqani tasvirlaymiz demak uning uchun mana bu chiziqni chizib olishimiz kerak keling uzuq uzuq chiziqlar emas yaxlit mana shu chiziq yordamida tasvirlaymiz demak mana halqamiz va nihoyat mana bu yerdan boshlab ko'tariladi ya'ni sissela boshlanadi agarda biz mana bu yerda bosimni o'zgartirmaganimizda edi mana shu yerga kelganda haydalish davri boshlanar edi ya'ni mana bu tariqa o'zgarib bordi va mana oxiri lekin ko'rib turganingizdek formula bunga yo'l qo'ymaydi va mana bu holatni o'chirib chiqamiz keling chunki bu xato biz uchun to'g'ri bo'lgan halqani tasvirlashga harakat qilamiz va yana ko'taramiz mana shu yerga kelganda endi haydalish davrini aks ettirishga harakat qilaman mana nihoyat tayyor bo'ldi yangi halqa bu yerda qanday o'zgarishlar bor ko'rib o'tamiz dastavval mana bu holatga e'tibor bilan qarang bosim qisqagina bosimning o'zgarishi natijasida zarb hajmi o'zgardi mana shu tariqa lekin bu yerda yana mana bu tomonda ham zarb hajmi o'zgardi ya'ni kamaydi bu tomonga siljishi esa ko'payishini anglatadi lekin bu ikkala holat o'rtasida mana ayirmani ko'radigan bo'lsak albatta zarb hajmining ortishini keltirib chiqaradi ya'ni bu yerda mana bu qisqagina siljish mana bu yerdagi kengroq siljishga sabab bo'lyapti va bu albatta zarb hajmining oshganligini anglatadi e, mana o'zingiz ko'rishingiz mumkin avvalgi zarb hajmi va albatta mana bu hozirgi zarb hajmi ko'rib turibsiz bu yerda mana bu qiymat katta ekan bu yerda yana bir juft holatni ko'rishimiz mumkin birinchi kalda mana bu bosimning o'zgarishi ya'ni yurakdan keyingi yuklamaning ortishi chunki bosim o'zgardi va mana bu yerdagi bosimning ortishi natijasida albatta yuklama ham o'zgaradi ya'ni biz avvalgi formulamizda bosimning o'zgarishi natijasida keyingi yuklamaning o'zgarganligini ko'rgan edik va bu yerda ham xuddi shunday ya'ni bosim o'zgardi va ko'rib turibsiz mana yurakdan keyingi yuklama ham o'zgardi ya'ni ortdi mana bu nuqta ko'rib turganingizdek yuqoriga tomon siljidi endi shu e, yerda bir holatni ko'rib o'tishimiz kerak bosim o'zgardi hajm zarb hajmi ham o'zgardi xo'sh elastiklik qanday o'zgaradi ko'rib o'tamiz keling avval mana shu nuqtalarni birlashtiramiz mana bu tariqa mana birlashtirdik nihoyat keling davom ettirib qo'yaylik mana bu yuqoriga ham mana davom ettirib qo'yamiz demak bu elastiklik egra chizig'i avvalgi egra chiziqdan umuman farq qilmayapti ya'ni shakli jihatidan lekin ularning joylashgan nuqtalariga ko'ra bir biridan farq qilyapti ya'ni mana bu tomonga qarab siljigan keling mana shu siljish nuqtasini ko'rsatamiz demak mana bu egri chizig'imiz avvalgi egri chizig'imiz mana bu tomonga qarab siljigan agarda biz mana bu yerdagi zarb hajmini kamaytirganimizda edi u bu tomonga qarab siljigan bo'lar edi ya'ni bosim ham o'zgarar edi bosim ham kamayar edi va o'z o'zidan mana shu elastklik egri chizig'i bu tomonga qarab siljigan bo'lar edi chunki biz na yurak urish sonini na qarshilikni o'zgartirdik faqatgina zarb hajmini o'zgartirdik bosimni ko'tarish orqali